Maza qiling. Biznes! Biznes! Biznes ekan. Komfort. Aka, Turkish o'zi. Turkishmi sizlar? Ha? Bo'ladimi? Mayli, chiqavering. Pulni qanchalardan keyin nima? Ha, qarang. Ha, Ekonomda ketsak ham bo'ladi o'zi, sparkcha mening. Nima? Qimmat ketmamiz tak. Mana. Hozir 5 ming chiqdi aka. 55 ming chiqdi. Qaysi birini chaqirding? Nima chaqirdi? Nima chaqiruvding? Biznes. Biznes qiling. O'zi sutda ishlasak bo'ladi. Kobulcha ketardik. Men senlarga aytdim, borib pishkon kelaylik deb. Somsa nima, yarimta deymizmi? Bo'ldi, nondorga borib endi eshigini tagida paket ochib qo'yamiz ozgina. Boshqa variant yo'q. 5 mingdan deyman. U yog'ini ochiq yana katta ekan, chap oyog'i mana chap tarafga yelkasi turibdi, uni o'ng tarafga yelkasi turibdi. Maza ketaylik, birinchi marta gapirib ketayotgan bo'lsam. Biznesda. Bu biznesmi? Biznes ekan deb. Alo. Qayerda biz? Komfortda? Yo'q, biznesga ketamiz. Narxini aytma, o'ylasan. Narxini aytma. Uyda qayda bo'lsa? 02 forishadi. Lakasan, 4 tashlaganmi bular 55 ming chiqdi. Aytdim o'zi Kobulda ketar, mana aytgan dedi. Nima mashina edi aka? 10. X10 ga ketamiz. X. Ha? X emas, 3 X qoladi hozir, ey. Xonji o'yin ekanmi? Nima deysan? Ey, Xonji. Ha. Ko'lga ketamiz, nima qilamiz? Domlaga boramiz. To'g'ri, 4 ta ostanovkaga 55 ming ketgandan keyin qayerga borasan boshqa ko'l? Komfort maza qiling. Biznes! Biznes! Biznes ekan. Komfortda bunaqa joy yo'q. Oyog'i mana bunaqa V-ga qolib. Peregorodkaga joy bo'lmaydi, chot orasiga. Ismoil biladi, bu tug'ilgan kunimda bayram qilaman deb biznes chaqirdi biladi. Ha, yo'q-a? Tug'ilgan kuningmi? Короче, mana shu chetda tushib qolamiz, shu yerda biznesda ko'p yuraverdim. Bo'ladimi? Bo'ldi, kalkulyator och. To'g'riga bor dedi. Ha, bolalar rozi bo'lasizlar, kamera bor. Instagramga kontent. Nima deysiz? Voy bila, chopdi, hop chopdi. Voy bila. Ben odam ko'rdim. Ertaga Amelaga assalomu alaykum. Biza bilmovdik, biza video registrator deb o'ylamiz Amelaga. Ya, pullar shart emas, roziman. Rozisiz? Roziman, chestно. Yo'q, O'zim maza qilib keldim, rozi. Bu ham rozi. Bu ham rozi. Yomon rozi bu ham, aka. Yo'q, olib qo'yinglar. Olib qo'ying, brat, roziman, seriyozно. Chestно. Yo'q, aka, sotib qo'yamiz. Xudo xohlasa, yaxshi kunda ko'rishsak. Charchamanglar.